Assalomu alaykum, efirda axborot 24 dasturi. 30 yanvar O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov tavallud topgan kun. Har yili ushbu sanani nishonlash, marhumni xotirlash ezgu an'anaga aylangan. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bugun Toshkent shahridagi Islom Karimov haykali poyiga gulchambar qo'yib, uning xotirasiga hurmat ko'rsatdi. Mamlakatimizning birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovni yodga olar ekanmiz, uni mustaqil O'zbekistonning asoschisi, buyuk davlat va siyosat arbobi, O'zbek xalqining ulug' va ardoqli farzandi deya e'tirof etamiz. U o'zining serqirra siyosiy faoliyati, oliy janob insoniy fazilatlari bilan vatanimizning ko'p asrlik tarixida o'chmas iz qoldirdi. Islom Karimov nafaqat O'zbekiston, balki jahon miqyosida katta hurmat va obro'-e'tiborga sazovor bo'lgan namoyonda sifatida tanildi. Bugun o'tgan ulug' zotlar xotirasini yod etish, ularga hurmat bajo keltirish qadriyatlarimizning asosiy mezoniga aylandi. Shu asnoda har yilning 30-yanvarida birinchi prezidentning tavallud kunida uni xotirlash marosimini o'tkazish ham davlat va jamoatchiligimizning Islom Karimovga bo'lgan hurmatini ifoda etadi. Bugun erta tongda Oliy Majlis Senati a'zolari, Qonunchilik palatasi deputatlari, O'zbekiston Respublikasi prezidenti administratsiyasi va hukumat vakillari hamda keng jamoatchilik a'zolari Islom Karimov nomidagi ilmiy ma'rifiy yodgorlik majmuasida jam bo'ldilar. Marosimda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi va Islom Karimov haykali poyiga gul qo'yib, uning yorqin xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan birinchi prezidentning nomini abadiylashtirish bo'yicha keng miqyosda xayrli ishlarga qo'l urildi. Birinchi prezident ko'p yillar faoliyat olib borgan Toshkent shahridagi Oqsaroy qarorgohi u inson nomi bilan ataluvchi ilmiy ma'rifiy yodgorlik majmuasiga aylantirildi. Yurtimizdagi qator nufuzli muassasalar, Toshkent shahri viloyat markazlaridagi ko'chalarga Islom Karimov nomi berildi. Toshkent, Samarqand va Qarshi shaharlarida birinchi prezidentning haykallari o'rnatildi. Buyuk davlat va jamoat arbobi tug'ilib o'sgan Samarqand shahrida uning xotirasiga atab maqbara majmuasi bunyod etildi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi prezidenti administratsiyasi, parlament va hukumat a'zolari, fan va madaniyat namoyandalari, ziyolilar, yoshlar ham Islom Karimov haykali poyiga gullar qo'yishdi. Ilmiy ma'rifiy yodgorlik majmuasida birinchi prezident haqqiga Qur'on tilovat qilindi. Islom Karimov tug'ilib o'sgan va ayni paytda mangu orom topgan Samarqand shahrida ham xalqimizning buyuk farzandi tug'ilgan kuni keng nishonlanib, u yod etilmoqda. Bugun erta tongda Samarqand viloyati hokimligi va jamoatchilik vakillari shahardagi Islom Karimov maqbara majmuasini ziyorat qildilar. Qur'on tilovat qilindi. Shundan so'ng Registon maydoni yaqinida o'rnatilgan Islom Karimov haykali poyiga gullar qo'yildi. Islom Karimovning davlatimiz mustaqillikka erishishi va taraqqiyoti yo'lidagi xizmatlari yodga olindi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan birinchi prezidentimiz xotirasini abadiylashtirish borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlar e'tirof etildi. Qarshi shahri markazida qad rostlagan Islom Karimov haykali poyi ham bu kun anvoyi gullarga to'ldi. Erta tongdan butun jamoatchilik Qarshi shahri markazida jam bo'lib, Islom Karimovning xotirasiga hurmat bajo keltirdilar. Birinchi prezidentimizning davlatimiz mustaqillikka erishishi va taraqqiyoti yo'lidagi xizmatlari yodga olindi.
jamiyatimizda o'tganlar ruhini shod etish, ayniqsa buyuk xizmatlari bilan mamlakatimiz tarixi hamda xalqimiz qalbidan chuqur joy olgan shaxslarning xotirasini abadiylashtirish ishlariga mutlaqo yangicha tarzda yondashilmoqda. Bu esa yangi O'zbekistonning yangi fikr va g'oyalari bilan kamolga yetayotgan yoshlar ongu tafakkurida, ularning ma'naviy hayotida muhim ahamiyat kasb etadi. O'tkazilgan xotirlash tadbirlarida ham ana shu mohiyat yaqqol namoyon bo'ldi.